Siz kiyimlaringizni hali ham eski uslubda dazmonlaysizmi? Axir bu juda ko'p vaqtni talab qiladi-ku. Bug'ning davri keldi. Yuzalarda qotib qolgan yog' qoldiqlarini tozalash uchun soatlab vaqt sarflaysizmi? Unda siz uchun bug'ning davri keldi. E'tiboringizga Hop Shop'dan ko'p funksiyali bug' dazmolini havola etamiz. Maxsus idishchaga suv to'ldiring va bug'ning mo'jizasini tomosha qiling. Deraza pardalarini yechmasdan, kiyimlaringizni ilgichdan olmasdan dazmollang. Choyshab va dekorativ yostiqlar holatini bug' yordamida yaxshilang. Hop Shop'ning bug' dazmoli nozik ipak, shoyi, trikotaj, paxta va hatto junli matolarni ham bir zumda hech qanday qiyinchiliklarsiz tekislaydi. Bug'ning davri keldi. Kiyimlarning hamyonlari, tugmalar yoki ilgichlari tekislashga to'sqinlik qila olmaydi. 95 daraja issiqlikdagi bug' kiyimlaringizni tekislabgina qolmay, ularni dezinfeksiya qiladi va mikroblarni ham o'ldiradi. U bilan bolalar o'yinchoqlarini ham toza va mikroblarsiz saqlash juda oson. Bu hali hammasi emas. Bug' dazmoli oshxona burchaklaridagi yog' qoldiqlari va dog'larni yumshatib, tozalashni osonlashtiradi. Oddiy va juda samarali. Endi yuvinish xonasida tajriba o'tkazamiz. Hojat unitazi bir qarashda toza tuyuladi. Ko'rib turganingizdek, ultra binafsha nurlari yordamida dahshatli manzarani kuzatish mumkin. Bug' dazmoli yordamida sirtni bug'ladik va endi yuzalar haqiqatdan ham top toza bo'ldi. Cho'milish kabinalari, kafillar va istagan yeringizni samarali tozalashda foydalaning. Xonangizda havo quruqmi? Buning ham yechimi bor. Kam quvvat rejimini tanlang va xonangizdagi havoni namlantiring. Bug'ning tabiiy kuchidan samarali foydalaning. Kiyimlar va mebellarni tozalash uchun maxsus ikki xil cho'tkaga ega vosita. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va bug' purkagichli dazmolga buyurtma bering.